Eski haydovchilik guvohnomasini almashtirish muddatlari uzaytirildi. Ilgari haydovchilik guvohnomalarini almashtirish 31 dekabr 2021-yilgacha majburiy edi. Endi esa 2010-yilgacha berilganlar 2022 yil 31 martgacha, 2010-2012 yillarda berilganlar 2022 yil 30 iyungacha, 2013-2015 yillarda berilganlar 2022 yil 30 sentyabrgacha, 2015 yildan keyin berilganlar 2022 yil 31 dekabrgacha almashtirilishi mumkin. Ushbu muddatlargacha almashtirilmagan hujjatlar haqiqiy emas deb hisoblanadi. Eski haydovchilik guvohnomalaringizni almashtirishni unutmang.